Zamonaviy globallashuv jarayonida jamiyatda fuqarolarning odob, axloqi va ma'naviy fazilatlari masalasi tobora dolzarb ahamiyat kasb etmoqda. Axborot texnologiyalari va ijtimoiy tarmoqlarning jadal rivojlanishi, turli madaniyatlarning o'zaro ta'siri natijasida dunyoda an'anaviy qadriyatlar turli o'zgarishlarga duch kelmoqda. Bugungi kunda ayrim yoshlar orasida milliy qadriyatlardan uzoqlashish, virtual olamga haddan ziyod berilish, urf-odatlar va axloqiy me'yorlarga zid xatti-harakatlar sodir etish kabi salbiy holatlar kuzatilmoqda. Adolat sotsial-demokratik partiyasi tashabbusi bilan o'tkazilgan munozara sessiyasida mazkur dolzarb masalalar atroflicha muhokama qilindi. Tadbirda Qonunchilik palatasi deputatlari, ziyolilar, ma'naviyat va ma'rifat sohasi olimlari, huquq tartibot idoralari vakillari, pedagoglar hamda yoshlar ishtirok etdi. Munozarada jamiyatda yuksak ma'naviy, axloqiy fazilatlarni saqlab qolish, yoshlarni milliy qadriyatlar ruhida tarbiyalash, ularda sog'lom dunyoqarash va mustahkam hayotiy pozitsiyani shakllantirish masalalari ko'rib chiqildi. Xorijiy mamlakatlarda ayrim hamyurtlarimiz ishtirokida sodir etilayotgan nojo'ya xatti-harakatlar bahs munozaralar markazida bo'ldi. Bizda odamlarimiz chet elga chiqqanda go'yoki erkinlik, mutlaqo erkinlikka tushib qolishadi. Mahallasidan chiqib ketishadi, uydan, odatiy atmosferadan chiqib ketishadi. Ular o'ylashi mumkinki, chet elda xohlagan ishini qilishi mumkin. O'zbekiston ichida biladi, qarindoshi bor, ota-onasi bor, mahalla bor. Bizning eng katta xatoyimiz, bizni chiqqanda Rossiyaga bo'ladimi, boshqaga boradimi, bizda o'zimiz noto'g'ri tutishni boshlaymiz. Bu yerga chiqqandan keyin hamma institutlar, boshqalar tarbiya unutiladi. Bo'lgan voqeada, masalan, xafa bo'lishmasin, bolalarni o'zidan ko'ra ota-onasini ayblayman. Chunki bu ota-onani aybi. Bolani Dubayda o'zini shunaqa tutishi, boshqa bolani mana ko'rdinglarmi, xuddi ibtidoiy hayvonlarga o'xshab, ibtidoiy odamdek pichoq bilan quvib yuribdi. Bu yaxshi emas. Shuning uchun men o'ylayman, muammo juda aktual. Men yana bir narsa aytmoqchiman, Adolat partiyasiga katta rahmat aytmoqchiman. Men yaqinda shu bo'yicha Varshavadan chaqiriq qildim, tagida bitta odam yozibdi, endi aytmayman kimligini. Maktab qayoqqa qarayapti? Muallim qayoqqa qarayapti? Kechirasiz. Maktabning vazifasi u o'qitish, maktabning vazifasi dars berish, bilim berish. Ota-ona nimaga qarayapti? Biz qaraganda ertaga maktabda o'qituvchimizni boqmaymiz, ota-onamizni boqamiz. Yo yaxshi gap olib kelamiz, yo la'nat olib kelamiz. Shu johillikka kelib chiqishida bu jismoniy kuchni ko'rsatish. Madaniyatni o'ylaylik. Bola 5 ta tug'ilyapti-da masalan. Va u bolaga hech kim tarbiya bermayapti, maktabga qo'yib qo'yilyapti. Universitetga kelsa To'lqin aka bilan men tarbiyalashim kerak. Ular aytadi, "Bor, men bola, lekin bolasini keldi, men aytaman, daftarini ko'rdim ota-ona." Yo'q, men talabalarim kiradi. Ota-onam bilan necha kunda bir gaplashasan? A bir haftada bir nima dars qilding, qaysi fandan olding, xabari bormi yo'q? Kechqurun pitsa tarqatadi, kunduzi uxlab yotadi. Otaga xabari bormi? Yo'q, xabari yo'q. U o'ylaydiki, rektor Qudratxo'ja meni bolamga qarash kerak deb. Bir ikkita keyslarni ko'rdik, lekin Xudoga shukr 38 millionlik O'zbekiston uchun bu donabay holat. Shuning uchun biz ham bu larzaga keltirdikki, bu bizning umumiy madaniyatimizga to'g'ri kelmaydi. Oiladagi tarbiya, ota-onani farzandga munosabati, o'shani komil inson qilib tarbiyalashdagi mas'uliyati oxirgi paytlarda biroz susayganga o'xshaydi. Yoki o'sha bir moddiyatga berilib ketdik ba'zan. Ma'naviyat, ta'lim, tarbiya qolib ketib, bir hozir shu pulli ketidan quvish, moddiyat, o'sha qasrlarni qurish, gumbillatib to'y qilish, hali manmanlik, o'zini ko'rsatish nihoyatda avjiga chiqib ketdi. Ming afsus. Albatta bu narsalar mayda-chuyda narsalar, lekin bizni o'sha nufuzimizga, davlatning nufuziga, ma'naviyatimizga, ma'rifatimizga qandaydir darajada bir zarba beradigan holatlar. Shuning uchun bunday bo'lmasligi uchun hammamiz birlashib, birgalikda harakat qilishimiz kerak deb o'ylayman. Bu bizni o'sha ma'naviyatimizni, axloqimizni, qadriyatimizni, bizni millatimizni shunday bir fazilatlari borki, hatto boshqa millatlarning tiliga hatto tarjima ham qilinmaydi. Masalan, kamtarlik, ibo, hayo, ota-onaga, yurtiga, vataniga, mahallasiga bir sadoqat bilan xizmat qilish, ularni ko'z qorachig'idek asrash degan bizni juda yaxshi qadriyatlarimiz bor. Lekin mana shu qadriyatlarni oxirgi paytda biroz susayganni mana shu bir kurtaklari deb bilaman. O'sha Dubayda bo'lgan voqea yoki o'sha Turkiyadagi voqealar va ijtimoiy tarmoqlardagi voqealar. Shuning uchun bu masalaga birinchi navbatda ota-ona mas'ul deb bilaman. Bitta voqea bilan butun bir millatga, butun bir avlodga, butun bir ajdodga baho berish mumkin emas. Tadbir ishtirokchilari o'zbek xalqining azaliy fazilatlari, bag'ri kengligi, tanti va mehmondo'stligi haqida so'z yuritdilar. Ular bu muqaddas zaminda yetishib chiqqan buyuk allomalar, mutafakkirlar va ziyolilarning jahon sivilizatsiyasi rivojiga qo'shgan hissasini alohida ta'kidladilar. Bugungi kunda ham ajdodlar an'analarini munosib davom ettirayotgan iqtidorli yoshlarimizning ilm-fan sohasidagi yutuqlari xalqaro miqyosda e'tirof etilayotgani mamnuniyat bilan qayd etildi. Shu bilan birga, ayrim shaxslarning nomaqbul xulq-atvori tufayli butun xalqni ayblash mutlaqo noto'g'ri ekanligi, bunday holatlarni alohida ko'rib chiqish va xolisona baholash lozimligi ta'kidlab o'tildi. Bolalarimizni fikri yo'q. Butun dunyo o'zbek yoshlariga hayrat bilan boqayapti. Dunyo bugun birozgina hayron bo'lib boqayapti. Nimaga? Keyingi 2-3 yil ichida mana xabaringiz bor. Birinchisi, Hindistonda yoshlarimiz jamoaviy shaxmat musobaqasida jahon chempioni bo'ldi. Bitta odam bo'lishi oson, lekin jamoaviy juda qiyin. Prezidentimiz shaxsan telefon qilib har birini tabrikladi. O'tgan yili 16 ta oltin medal oldi Parijda, yana yoshlarimiz. Birgina Diyora Keldiyorova butun yer sayyorasini hayratga solib bir necha hafta titratib turdi desak xato bo'lmaydi. Chunki ijtimoiy tarmoqlarda faqat shuni aylantiryapti. Mana endi yaqinda mana bu 17 yoshgacha bo'lgan yoshlarimiz mana Osiyo chempioni bo'ldi. Endi o'yinmisan o'yin bo'ldi. Va prezidentimiz ularni tabriklab yana bir suhbatda bir ajoyib gap aytdi. Bu bolalarning orqasida hech kim turgani yo'q, korrupsiya yo'q, tanish bilishchilik yo'q degan gapni aytdi. Endi mana shu, undan tashqari yana bitta guruhda aytib ketay, Islomjon. Mana shu oltin medal olganlarni butun davlatimiz, jamiyatimiz olqishlayvergandan keyin olimlar biroz gina qila boshladi. To'g'ri gina qildi. Xo'p, ular sportda oltin medal olgan bo'lsa, bizdagi fan olimpiadasi, xalqaro haligi fan olimpiadalarida shoda-shoda oltinlar olyapti deb. Mana keyingi 2-3 yil, 4-5 yil ichida O'zbekiston yoshlari dunyoni shunday hayratga soldi. Bularni hammasini orqasida faqat ota-ona turibdi. Bu gapingiz noto'g'ri, mavhum gap haligi. Biz hammamiz mas'ulmiz. Biz hammamiz ehtiyot bo'l. Yo bu kim u hammamiz? Kimsan sen? Men kimman? Qaydan bilasan? Eng to'g'ri gapni mana hozir ustozlar aytayapti. Konkret ota, ota oila sultoni degan gap bor. Konkret ona, ota ona birinchi galda. Ota onani izmidan chiqdimi, u mahalla ham, boshqasi ham bir pul bo'lib qoladi. O'zbekiston bugun jahonda o'zini imijiga, obro' e'tiboriga va butun dunyo, hattoki Yevrosoyuzda ham o'zini o'rnini topa olgan mamlakatga aylandi. Falsafada tushuncha bor, sabab va oqibat. Sababini qidirishimiz kerak, oqibatini, yechimini yechishimiz kerak. Oiladagi ta'lim, tarbiya, axloq mexanizmlari istaysizmi, istamaysizmi, butun jahonga ibrat andoza bo'lyapti. Ha, juda achinarli hol. Bu voqea, demak, bizni birinchi navbatda men shunaqa deb tushunaman, o'tgan avlod ajdodlarimizni qabrini chirqiratdi. Chunki bizda bunday yovuzlik, bunday bir dahshat, bir vahshiylik bizni qonimizda bo'lmagan, bo'lmaydi. 16-yildan buyon biza yo'llarda hech qanaqa radar ham bo'lmadi. Ko'p joyda GAI postlari yopildi, ko'chada GAIda xodimlar ham kamaydi. Lekin biz nima qilishni boshladik? 50-60 o'tadigan joyda 100 o'tamiz. Mana O'zbekistonda urush bo'lmayapti, lekin har yili 3000-4000 odam avariyada halok bo'lyapti. Qancha odam nogiron bo'lyapti. Buni oqibati nima? Shu yangi mashina oladi, yoki ichadida kechqurun 100-120 yoki kunduz kun maktab oldidan 80 da o'tib ketadi. Bizda qizilga o'tganga jarimani kamaytirish kerak yoki falonga, men aytaman, qonunni buzma bo'ldi. Nimaga odam o'ldirib ketish jarima bilan qutuladimi? Keyin yana mashina urib olsa, kechirasiz, men ijaraga olganman, bu mashina meniki emas. Oladigan hech narsasi yo'q, lekin mashinada gazni qo'yib yuradi, bosib yuradi. Men buni sababini ko'ramanki, bugungi kunda bizda shu johillikka tegida madaniyatsizlik yotadi. Bizda bu oddiy johillik bu. Bu millatni, davlatini mana hozir aytildi, butun dunyo haqiqatan tan olyapti yurtimizdagi islohotlarni, ijtimoiy, iqtisodiy, ma'naviy jihatda. Shuncha bo'lib turgan paytda hozir bundoq taqqoslasangiz, bizlarning yoshligimizdagi davr bilan hozirgi davr yer bilan osmoqchi. Barcha imkoniyat. O'qiyman desang marhamat, ishlayman desang marhamat, tadbirkor bo'laman desang marhamat, xorijiy tilni o'rgan desang marhamat, biznesmen bo'laman desang, marhamat. Hamma narsa bo'lyapti. Bu faqat to'qlikka sho'xlik. 4 qavat imorat quramiz, lekin uyimizda bitta burchak topa olmaymiz kutubxona qilishga. Shuning uchun birinchidan kitobga mehr uyg'otishimiz kerak. Siz endi yumshoqroq aytdingiz. Men o'sha keskinroq aytdim, chunki tanamga ta'sir qilib chet elda yurgandimda. O'sha ota-onalarni televideniyaga olib chiqish kerak, shu bolalarning ota-onalarini. Mayli, sazoyi qilish ma'nosida emas, lekin shu bolasi qanaqa bo'lgan, nimaga shu kunga yetib keldi? Ota-onaning aybini o'z bo'yniga olish kerak, menimcha. Biz agar yaxshi tarbiya bersak, og'zi burnimiz moy bo'ladi. Agar yomon tarbiya bersak, bizni ham og'zi burnimiz qon bo'ladi. Shu ota-onalar uyg'onish, shularni ikkita uchtasini televizorda ko'rsatsa, bu ichki bizni yechimimiz. Sal ota-onalar ham boshqalar sergey tortadi. Oila kodeksiga ota-onani majburiyati ko'rsatilgan. Ota-onani majburiyati nimalar kiradi? Bolani tarbiyasiga birinchi navbatga ota-ona javob berish kerak. Mayli, mahalla ham, faxrilar ham, maktab ham, bog'cha ham hammasi tarbiya qilishga majbur, uni tarbiyasiga o'zini hissasini qo'shadi. Lekin 24 soat farzand bilan birga bo'layotgan bu ota-ona. Bekorga hozir aytilmayapti. Bola bilimli bo'lish kerak, ilm o'rganish kerak, kitobni yaxshi ko'rish kerak, kitobga o'qishiga ahamiyat berish kerak, dono bo'lish kerak. Eng asosiysi zukko ham vijdonan toza ishlaydigan farzandni tarbiya qilsa, bu xalqimizga, vatanimizga, yurtboshimizning maqsadlariga amalga oshiradi. Chet elga ketayotganlar uchun har bir insonni uni CVsini o'rganib, oilaviy kelib chiqish tarixini o'rganib, jinoyat qilganmi? Jinoyat qilgan bo'lsa, umuman chet elga chiqarmaslik chorasini ko'rish. Men o'ylaymanki, bugun agar voyaga yetmagan qizlarimiz, o'g'illarimizni ham voyaga yetmagan chet elga olib ketib, u yerda darbadar qilishga ham O'zbekistonning ichki konstitutsion qonunlari chora qo'yib, deklaratsion qo'l qo'yib chiqish mumkin emas degan choralarni qo'yish kerak. Yoshlarimiz chet elga chiqqanda bilish kerakki, ular kimni farzandlari, ular qaysi yurtdan keldi. Agar bilasizlar, Samarqanddan bo'lsa, hamma kimni eslaydi? Imom Buxoriy bobomiz eslaydi. Qashqadaryodan bo'lsa, Amir Temur bobomizni eslaydi. Toshkentdan bo'lsa, Kaffol Shoshiyni eslaydi. Har bir mintaqamizda, agar Surxondaryodan bo'lsa, Termiziy bobomizni eslaydilar. Shuning uchun o'ylaymanki, biz borganimizda bizni qanday tariximiz bor, 3,5 yillik. Biz kimlarni farzandligimiz va shu millatimizga bir dog' tushirmaslik uchun juda juda harakat qilishimiz kerak. Men qachon maktabdan kelsam, otamda ham, onamda ham qo'lida ya kitob, ya jurnal ko'rardim. Bolam mana buni o'qi, bolam mana buni yodla degan gapni aytardi. Demak, biz bugun ota-onalarga, mana Jamila opam juda to'g'ri gap aytdilar, ota-onalarga ana shu bolalarni kitobxonlikka, gazetxonlikka, jurnalxonlikka qaytarish madaniyatini yo'lga qo'yishimiz kerak. Mana masalan, kim bugun bolasiga gapirib beradi? Abdulla Qodiriy kim? Jaloliddin Mengburni kim? Manguberdi emas, Mengburni. Beruniy kim? Ibn Sino kim? Termiziy kim? Ikkita Termiziy bor. Bir-biridan nima? Hech kim gapirmaydi. Hech kim. Bu kechirasiz, faqat mana bu yerda o'tirgan bizni qora ko'z, bizni o'qituvchilarning vazifasi emas. Shu ota-onalar ham o'zi bugun Wikipedia bor, Google bor, Chat GPT bor. Bolasiga tema qil, bitta shanba suhbatlash, keyingisiga boshqa, bolang bilan gaplash. Xulosa qilib aytganda, har bir xorijga chiqayotgan vatandoshimizni avvalo o'zbek mentalitetini, o'zbek xalqiga bo'lgan hurmatini saqlagan holda o'sha manzilda ham hech qanaqangi qonun buzilishsiz, ya'ni o'z yurtida, o'z vatanida, o'z uyida yurgandek yurishini ta'minlash uchun bir targ'ibot tadbirlarini ko'paytirishimiz lozim deb hisoblayman. Ta'kidlanishicha, bugungi kunda yosh avlodni ma'nan barkamol qilib tarbiyalash jarayoni ota-onalarning farzandlari bilan muntazam muloqotda bo'lishi, ularning fikrlari va takliflarini o'rganish, yoshlarning axloqiy qadriyatlarini shakllantirishga bevosita bog'liqdir. Shuningdek, yoshlarimizni ma'naviy va axloqiy qadriyatlarga hurmat ruhida tarbiyalash yo'nalishidagi sa'y-harakatlarni yanada kuchaytirish zarurligiga e'tibor qaratildi. Munozara yakunida farzand tarbiyasida oila, mahalla va ta'lim muassasalarining hamkorligini kuchaytirish, yoshlarga milliy va umuminsoniy qadriyatlarni chuqur singdirish bo'yicha aniq takliflar ilgari surildi. Ota-onalar va mahalla faollarining bu boradagi mas'uliyatini oshirish zarurligi alohida qayd etildi.